Assalomu alaykum qadrli tele tomoshabinlari. Kelajak bunyodkorlari ko'rsatuvi yana efirda. Maktabgacha ta'lim tashkilotlari bu bolalarni nafaqat ma'nan, balki jismonan ham maktab ostonasiga tayyorlaydigan, shuningdek ota-onalar farzandlarini eng ishonib topshirib keta oladigan joylardan biri sanaladi. Biz esa kelajak bunyodkorlari ko'rsatuvining har galgi sonida kelajagimizning bunyodkorlari tarbiyalanayotgan tashkilotlarni sizga tanishtirishda davom etamiz. Va bizning bu galgi manzilimiz Xonqa tumanida joylashgan Adolat Dinora orzulari nodavlat maktabgacha ta'lim tashkiloti bo'ladi. Xonqa tumanining so'lim go'shalaridan birida joylashgan ushbu maktabgacha ta'lim tashkiloti qariyb 6 yildan buyon faoliyat olib bormoqda. Yurtimizda tadbirkor, elga madadkor iborasi bekorga aytilmagan. Jonkuyar ham yurtimiz bog'cha faoliyatini yo'lga qo'yish orqali ko'plab oilalarning bolalar tarbiyasida katta ko'makchisi bo'lish bilan bir qatorda shu hududdagi o'nlab xotin-qizlarni doimiy ishli bo'lishiga ham sabab bo'ldi. Bizning tashkilotimiz 2019-yilda o'z faoliyatini boshladi. Tashkilotimizda hozirda 200 ta tarbiyalanuvchi tarbiyalanib kelmoqda. Bular 24 ta ishchi xodim ta'lim tarbiya berib kelmoqda. Shulardan 4 nafari oshpaz, oshpaz yordamchisi, kirchi xodimlar o'z faoliyatini ko'rsatib turibdi. Shundan 4 ta pedagogimiz oliy ma'lumotli pedagoglar, 4 tasi mutaxassis ustozlarimiz o'z faoliyatini ko'rsatib kelmoqdalar. Tashkilotimizda 6 ta guruh bo'lib, tayyorlov, 2 ta tayyorlov guruh, katta guruh, o'rta guruh hamda bitta kichkina guruhlarimiz o'z faoliyatini ko'rsatib kelyapti. Tashkilotimizda rus tili, ingliz tili, mental arifmetikasi mashg'ulotlarimiz faoliyat ko'rsatib turibdi. Bog'changizni boshqa bog'chalardan qanday farqli jihatlari bor, ustun jihatlar? Endi tashkilotimiz hozirgi kunda shanba kunlari ham o'z faoliyatimizni ko'rsatamiz. Hamdasa bu chet tillarni chuqur o'zlashtirishlar uchun haftasina 4 kun o'z faoliyatini ko'rsatadilar. Chet tillarimiz. Shu paytgacha ota-onalar tomonidan qandaydir shikoyatlar bo'lganmi? Hozircha bu e'tirozlarimiz yuzaga kelmagan, hammasi yaxshi. Oshxonalarimiz shu vazirlik tomonidan tasdiqlangan, sog'liqni saqlash vazirligi tomonidan tasdiqlangan menyu asosida ertalabki nonushta, sut mahsuli, sut va sut mahsulotlari, ikkinchi tushligimiz suyuq hamda quyuq taomlar, beshinchi oyimizda esa nonushtamizda har xil pishloq mahsulotlari beriladi. Sizning tashkilotingizda kam ta'minlangan va ijtimoiy himoyaga muhtoj bolalar uchun qanday imkoniyatlar bor? Bizning tashkilotimizda ichki ishlar xodimlari, ustoz va pedagoglar farzandlari, keyin ijtimoiy himoyaga muhtoj oila farzandlarimizni imtiyozli ravishda shularni boqamiz, tarbiyalaymiz. Keyin qanday imtiyozlar bor? Imtiyozlarimiz 50% chegirma asosida tarbiyalab boramiz. Ertalab soat 8 dan bolalarni quchoq ochib kutib oladigan bu maskanda jajji o'g'il-qizlar kuni maroqli va foydali o'tadi. Kunni badan tarbiya bilan boshlaydigan bolalar yoshlariga mos bo'lgan to'garaklarda har kuni mashg'ulotlar bilan band bo'lishadi. Hammamiz tayyormizmi? Ha! Abokuslarimizni jeta suramiz. Sizlar bilan o'tgan mashg'ulotlarimizda 1 dan 5 acha abokus yordamida salmashni o'rgandik. To'g'rimi? Balacalar sizlar bilan birgalikda hozir ishi katta o'qituvchi abokusi yordamida birdan beshacha bo'lgan sonlarni sanab mustahkamlaymiz. Bugungi mashg'ulotimizda 5dan 9gacha sonlarni abokusda hamdasa flesh kartalar yordamida sanashni o'rganamiz. Thank you.
Təşkilatda mental arifmetika, matematika, ingilis va rus tili to'garaklari faoliyati samarali yo'lga qo'yilgan. O'zbekiston nurli bo'lsin. O'zbekiston nurli bo'lsin. Noming sening tilda doston. Noming sening tilda doston. Jahon ichra yagonasan. Jahon ichra yagonasan. Xalqing ulug' mardonasan. Xalqing ulug' mardonasan. Senga hurlik omon keldi. Senga hurlik omon keldi. Kutgan zamon keldi. Ening kutgan zamon keldi. Sensan mening baxt iqbolim. Sensan mening baxt iqbolim. Bo'lsin mangu istiqboling. Bo'lsin mangu istiqboling. Bolajon, bu she'rimizning nomi nima edi? O'zbekiston. O'zbekiston. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xush kelibsizlar bog'chamizga. Rahmat katta. Bog'chada nima vazifasida kim bo'lib faoliyat yuritasiz? Men Mamatova Hurmatoy, Adolat Dinor Arzulari nodavlat maktabgacha ta'lim tashkilotimizda tarbiyachi bo'lib faoliyat yuritayotirman. 5 yil bo'ldi shu sohada xizmat ko'rsatib kelyapman. Bolalar bilan ishlashda qiyinchiliklarga duch kelmaysizmi? Yo'q, men bolalarni juda yaxshi ko'raman. Yangi kelgan bolalar bog'chaga asta-sekin o'rganishi ancha qiyin bo'ladi. Ular bilan yaxshi suhbat qurib, bog'chamiz bilan tanishtirib, iloji boricha o'g'itib, bog'chamizga o'rganib ketishiga xizmatdamiz shular. Yig'lab kelsa nima qilasiz? Ko'pincha bu katta guruhda men faoliyat ko'rsatib kelyapman. Yig'lagan bolalar uncha ko'p bo'lmaydi. Avutishga, o'yinchoqlar bilan suhbat qurib, o'rganib ketishiga harakat qilaman. Ishingizdan qoniqasizmi o'zingiz? Juda ham, men kasbimni juda ham yaxshi ko'raman. Rahmat katta. Sağ olun. Altıda yürüyüşlerim bolakça, duruşlarım bolakça. Çünkü aklım kirganda, uyga mehmon kelganda, ko'zni qilib shamg'ilat, olmasman hech qalat. Tanish bilish odamlar, akam, ayam, dadamlar, deyishar erkatoyim, ana shunday bo'ldoyim. Katta kichik altıda, hazır yoshing altıda. Ana vatan bag'rida ulayman baxtiyor, buncha sulu bepayo O'zbekiston kultiyor. Sirdosh bo'lgim keladi, har giyohga, har toshga, zamir mehriga qonib, talpinaman quyoshga. Dordik, dordik, dardi, dardi, chi padardi, vidi, vidi, sonshka, zolotoni donshka. Раз, два, три, четыре, пять, детский сад, иду опять, ждут меня мои подружки и любимые игрушки. Sen desem yüreğimde açılar güller, yağmur bol samalardan saçlar güller. Yüreğimin gülü sen güllerden vatan, ismin aydın ülkanı da çiçik çıkarlar. Sumbullar tonglarından takar sırgalar, çıplıkımda yavgularını salar güller. Tilekimin gülü sen güllerden vatan. Tanilere külü bakça, yerken ya huşakkan cehalar bulup bakka Özbekistan'ımız diki. Sizgedir yürekte esregen sözüm, tamamen yutazımda duramen özüm. Dilimnin tübüde yengregen sözüm, ezgülük yoldan tamamen üstazım. Gamp yormayı bu dünya turgun çatırın, min yıllık mehnatlar huzurun körün. Şagirdler baktıdan şad maksur yerin, ezgülük yoldan tamamen üstazım. O'zbekiston nurli bo'lsa, xalqing ulug' tilda do'sta, jahon ichra yagonasan, xalqing ulug' mardonasan.
O'rta guruh, katta guruh va tayyorlov guruhlarida ertamiz egalari ilk qadam davlat dasturi asosida tarbiyalanmoqdalar. Bu esa nafaqat bolalarni, balki ularning ota-onalarining ham quvonchiga sabab bo'lmoqda. Yana bizga adolat Dinara orzulari bog'chasindamiz. Yana mana 3 yil bo'ldi. Shuda tarbiyalanadi. Bulardan minnettarımız serisi üret edilen mecni. Yani barba memeşkine ait böyle de o katlaran yakşı terbiyecilerine min rahmet. Örgüt uçularına minnettarımız bulardan. Hemen kızım Şahla bakçağa geledi şöyle Adalet Dinara Arzular bakçasında. Terbiyecilerim acayip hemen yakşı o katlaran sere. Öye barbam üret gevecilerini, şiirlerini hemen ait beredi. Şahlanı ustazına rahmet, inabet etkiye rahmet, yakışıklar idilal sere hemesi. Hozirda tashkilotda maktab guruhida dars jarayonlari juda ham qizg'in bo'ldi. Hozir ularning ustozlari Salom. Mashg'ulot jarayonlari qanday ketyapti? Mashg'ulot jarayonlari juda qizg'in. Bolalar ishtiyoq bilan quloq solishib o'tiribdi dars jarayonlariga. Qaysi o'quvchingiz eng aqlli? Hamma bolam eng aqlli va bilandon bolalar jonlardan. Bolajonlar bilan ishlashda qiyinchiliklarga duch kelmaysizmi? Bolajonlar, sho'x, erkatoy. Yoqadimi o'zingizga? Kasbimni yaxshi ko'raman. Shuning uchun ham aynan shu kasbni tanlagansiz. Albatta. Hozir xohlagan bir o'quvchingizdan, bolajondan nimadir so'rab qolishimiz mumkinmi? Albatta, so'rab qola ko'ringlar. Demak, biz qo'lini ko'tarib tayyor bo'lib turibdi va oldida nimalar ham tayyor ekan, bunday narsalar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Ismingiz? Musobek. Musobek, bog'chani yaxshi ko'rasizmi? Ha. Nima uchun bog'chani yaxshi ko'rasiz? Chunki bog'chada bajaniyam kelaman. Uyingiz yaxshimi, bog'cha yaxshimi? Bog'cha. Ha, yaxshi ko'rasiz. Qaysi ustozingizni yaxshi ko'rasiz? O'shan ustozimmi? Bizga hozir shakllardan yasab bera olasizmi? Ha. Chupurchak yasab bering bizga. Ana barakalla. Kim o'rgatgan sizga buni? Ustozim. Kelajakda kim bo'lmoqchisiz? Ustoz. Ustozingizdek ustoz bo'lasiz-a? Ha. Rahmat katta. Va dars jarayonlaringizni davom ettirishingiz mumkin. Bolajonlaringizning hammasi ham aqlli bo'lishiga ishonaman. Rahmat. ...24 nafar pedagog tarbiyachilar 200 nafardan ortiq bolalarning har kunini mazmunli va foydali o'tkazishlari uchun sidqi dildan harakat qilishmoqda. Jismoniy, aqliy mashg'ulotlar bilan kunini mazmunli o'tkazayotgan bolalar har kuni Sog'liqni saqlash vazirligi tomonidan tasdiqlangan jadval asosida ovqatlanishadi. Thank you.
Bolalar taomnomasidan vitaminlarga boy meva, sabzavot, polis ekinlari va tansiq taomlar o'rin olgan. Kelajak bunyodkori bo'lgan o'g'il-qizlar kunning bir qismini bog'cha hovlisida, toza havoda, tarbiyachilar nazorati ostida o'tkazishadi. Tashkilotda bolajonlar kunning bir qismida mana bu kabi batutlarda sakrashadi va bu orqali bolalarning muntazam harakatda bo'lishi ta'minlanadi. Shuningdek, ular kayfiyatlarini ham yaxshigina ko'tarib olishadi. Ushbu ta'lim tashkiloti faoliyati nafaqat shu yerda ta'lim tarbiya olayotgan 200 nafar bolajonlarning, balki ularning ota-onalarining ham quvonchiga sabab bo'lmoqda. Qadrli teletomoshabinlar, guvohi bo'lganingizdek, maktabgacha ta'lim tashkilotida bolajonlar uchun barcha shart-sharoitlar yaratilgan va bugun kelajak bunyodkorlari ko'rsatuvi orqali sizga Adolat Dinora orzulari maktabgacha ta'lim tashkilotini yaqindan yoritib berishga harakat qildik. Bizdan uzoqlashmang, xayr demaymiz. Keyingi didor qadar salomat bo'ling.